Ish zo'r bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Daromadni ayt. Gumma ham zo'r ekan. Ah, ah. Masjidni gummasi zo'rda. Uyga bozor qilib borsam, qolgani yaxshi bo'ladi. Lekin sen Nima muammo botdi? Ikkita fura tovar jo'natdim. Haligacha tushirolmagansanlar. Jonga tegdilaring-ku. O, menga qara. Yoqmasa, qaytarlaring. Qo'ysang. Ishim mashmashasi ham jonga tegdi boru. O, sen gapiryapman. Mana bularni xursandligini qara. O'zi arzimagan pul topadi. Zato ko'ngli 100% xotirjam. Biz bulardan 1000 marta ko'p pul topamiz, lekin har kuni asabiylashamiz. Nimaga shunaqa ekan? Ko'p aqllilik qilmagan, ketdik. Mashinani zo'rligini qara. Bizda ham shunaqa mashina bo'larmikan? Ha, nasib. Yana qoidani esdan chiqardingmi? Qani, qani, bir eslaylik. Nima edi? Uzr. O'ziga shukr. Ko'rsatganiga shukr.